Murodjon Yuldoshev. Congratulations, 70 kilogram gold medal here in Tashkent. Please tell me, how does it feel? Tebrikliyimiz, medal oltin medal olding. Nima his qilyapsan hozir? Birinchi oltin medalim Grand Slamda. Xursandman juda ham. So it was a really excited home crowd. How did it feel to fight in front of all your people? Bugun ko'p odam keldi O'zbekistondan seni ko'rishga. Qanaqa yordam berdi senga? Bizga tomoshabinlar qo'llab-quvvatlab, balet qilib, baqirib, mana shunaqa yordam berishdi. 73 kilos is a very strong category in Uzbekistan. How does it feel to come out on top? 73 kilogram O'zbekistonda kuchli kategoriya. Sen bulardan eng kuchlisi bugun bo'lding. Nima his qilsang, qanaqa qilding buni? Hozir juda xursandman juda. Hozir hech narsa deya olmayman, nima deyman. When will we see you next on the world tour? Kingi, musobaqa qayerda ko'ramiz seni? I Antalya, Tbilisi. Qaysi biri bo'lsa. Thank you very much. Congratulations once again.